Mana biz kutgan kun ham keldi. Ertaga onam sovchilikka boradilar. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Gapni nimadan boshlashni ham bilmayapman. Sizga ayta olmaganlarim shu qog'ozga yozib keldim. Men sizni yaxshi ko'raman. Birga baxtli bo'lishimizni xohlayman. Lekin ota-onam aytishicha, sizni oilaviy sharoitingiz bizga to'g'ri kelmas ekan. Meni kechiring. Endi sizga uchramaydi bizdek oshiq devonalar. Endi bizga uchramaydi sizdayin xur irodalar. Kuygan tilim, essiz dilim, yuragimga ko'mgan gulim. Kuygan tilim, essiz dilim, yuragimga ko'mgan gulim. Endi sizga uchramaydi bizdek oshiq devonalar. Endi bizga uchramaydi sizdayin xur irodalar. Kuygan tilim, essiz dilim, yuragimga ko'mgan gulim. Kuygan tilim, essiz dilim, yuragimga ko'mgan gulim. Oshiqligim, ojizligim, qo'l kalta hofizligim, yaratganning qaroriga ojiz banda bir so'zligim. Yaratganning qaroriga ojiz banda bir so'zligim. Lay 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 lay. Yetmez nayranlarga kim ko'zladi shirin baxtni, kim ko'zladi tillo taxtni, kim ko'zladi shirin baxtni, kim ko'zladi tillo taxtni. Yonimdagi turgan gulim o'zgasiga bo'lgan kelin. Lay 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 lay.